Assalomu alaykum. Bugun yana kino olamidagi yangiliklar, tasvirga olish jarayonidagi qiziqarli voqealar, aktyor va aktrisalarimiz hayoti haqida. Yoshlar telekanalida kino sirlari. Qadrli muxlis, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Qozog'istonda va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Ko'pchiligimizni o'sha filmlari bilan qalbimizdan joy olgan aktrisa Ra'no Zokirova bo'ladilar. Ra'no opa, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Filmografiyalaringizni ochib chiqdim, qarab chiqdim. Albatta, YouTube'larda juda ko'plab filmlaringiz bor. Lekin menimcha 27 ta film berishgan filmografiyangizda Google'da. Lekin menimcha bundan ham ko'p bo'lsa kerak. 50 dan ortiqlar deb hisobladim o'zim o'tirib. Endi mana nazarimda adashmasam bu davlatiy filmlar. Endi hozirgi kunda hammaga ayon xususiy kanallarimizda ko'p buyurtmalar tushyapti. Shu orqali juda ko'p tezli ravishda olinayotgan seriallarimiz kam emas. Va kamina mana shu seriallar bilan men bandman. Bugun boshqa serialda bo'lsa, ertasi kuni boshqa serialda, o'rtada syomka bo'lmagan kunda, demak, ovozlashtirish jarayoniga chopaman, chunki ular efir yuzini ko'ryapti. Shu ishla bilan bandman bugungi kunda. Albatta, mana Ra'no opa, umuman mana shu sizdagi aktrisalarga havas qilaman-da. Qaysi ma'noda havas qilaman? O'zim ham ayolman, o'zim ham onaman, ham uy ishlariga, ham tasvirga olish jarayonlariga, ham mana hozir aytyapsiz, nevara boqishga, hammasiga ulguryapsiz. Umuman albatta kinoga hozir qaytamizki, menga mana shu narsa qiziqdi. Qanaqa qilib vaqt topyapsiz, qanaqa qilib ulguryapsiz? Chunki hozir yuqorida suhbatda aytdingizki, 100 seriyadan oshiqli serialarda tushdim deb. Hozir albatta ma'lumotni sizdan olamiz tomoshabinlarimiz uchun. Endi bilasiz, men o'zimga mana shu yarim asr yashab qo'yganingizdan keyin o'zimga bir narsaga amin bo'ldim. Har bir inson bu faqatgina deylik hozir tilga olgan kamina emas. Har bir inson bu narsani qila oladi, qilishi mumkin. Faqatgina sevgan kasb, hurmat qilgan yon atrofdagi insonlaring bo'lsagina. Balki ba'zi bir insonlar o'zi umum olgan sog'liq uchun 8 soat uyqu. Menki endi ko'pincha 5 soatli uyqu bo'ladi. Shunaqa vaqtlar bo'ladiki, bir uxlagim keladi, lekin aytaman, yo'q, vaqtimni juda qizg'anaman. Chunki oilada oddiy xokisoro bir o'zbek ayoliman, o'zimni vazifalarim bor, erimi oldida, farzandlarimi oldida. Kecha ovqat qilayotgandilar. Maktabda, ertalabda Yandex bo'lib o'zim ochib ketaman bolalarimni, olib boraman maktabga, ularga nonushta tayyorlayman. Har bir ayoli boshida tushgan o'sha vazifani o'zim bajaraman. Juda ko'p savol bo'ladi. Endi ijodkorsiz, aktrisasiz, yordamchi yo'llasiz bo'lmaydimi? Endi oshxonada o'ylaymanki, o'zim qo'ldan kelguncha mehr bilan, bismilloh deb o'sha taomni tayyorlashim bu avvalambor mani vazifam va xo'jayinimdan ikki og'iz shirin so'z eshitish men uchun juda ham bir ulug' martaba. Ya'ni kirib kelganda xotinjon, seni ovqatlaringni sog'inib uyga kelaman. Ba'zi bir vaziyatda bo'lar ekan, deylik, kimdir chaqirmoqchi bo'ladi, choyxonaga ham, restoranga ham, yo'q, o'shatdan voz kechib aynan seni taomlaringni sog'inib uyga kelyapman deganlar men uchun bir katta mukofot. Shuni qadrlayman. Har doim suyuq quyug'i uyimda bo'lishi shart, chunki katta dargoh. Ko'pchilik uyimizga kelib ketadi. Shuning uchun ham narsani ulgurishim kerak deyman va har bir inson bu narsani qila oladi. Faqatgina xohish bo'lish kerak. Sizning o'g'lingiz bormi? Ha. 7 yoshda. Yetti yaşta.
Siz birovga xolis xizmat qilishga o'rganganmisiz? Yanglishyapsiz. Tasvirga olish jarayonlari bilan uydagi ovqat tayyorlash jarayonlarining oralig'ini qanaqa olasiz? Men masalan xayolim keltira olmayapman kechqurun, chunki bilamiz syomkalar tongga qadar ham bo'lib ketadi yoki kech 10-11 ga qadar bo'ladi. O'shanga yoki siz kelishuvni mana shu vaqtgacha deb belgilab qo'yasizmi? Rejissyorlarim men bilan ishlaganlar hammaliklar bilishadi, chunki ish boshlashdan oldin o'zimni ularga o'sha vaqtni belgilayman. Buni bilmagan noboda ijodkorlar rejissyorlarga ham hozir yo'llashim mumkin. Albatta 11 dan 7 gacha beraman. Shu oralig'i ichida masalan ko'pincha uzoq masofadagi 40 minutlik yo'lda bo'ladi borilgan lokatsiyam. Shunda 10 da tezgina grim o'zim qilaman. Grimyor men bilan ishlamaydi. O'zim o'sha yuzimga kerakli deylik o'sha makiyajini qilib syomka jarayoniga tayyor bo'lib boraman. Maqtanchga yo'ymayman, hamma meni biladi va 7 da belgilab qo'yaman. Chunki 7 degan narsa ba'zi bir paytlarda 8 ga cho'zilib ketadi va ertasi kuni aytaman, 8 bo'ldi-ya, chunki yana qaytishim bor. 9 ga kirib kelaman, farzandlarim bor, ular bilan ozgina muloqotda bo'lishim kerak. Kun mobaynida nima ishlar qilishdi, endi bari ona men hamma narsani tergab bilib olishim kerak, cho'miltirishim kerak va hokazo shuning uchun. Lekin shunaqa sahnalar bor, noch degan joylari bor. Ularga deylik soat 5-dan boshlayman va har doim aytaman, Rano Zokirovani ish jarayoni 8 soat. Va bu narsaga amin bo'ldim. 9 soatga borsam ichki holatim charchab qolar ekan. Balki yuklayotgan rejissyorimiz tomonidagi o'sha yukli, dardli qahramonlarning taqdiri o'sha 6-chi soatdan keyin charchashni boshlayman va besifat narsani olib chiqim kelmaydi, chunki tomoshabinga men yetkaza olmayman. Ularni bu narsa qiziqtirmaydi ham. Necha soat bu aktrisa ishlayapti? 14 soatmi? Allohim bizni shu tanamiz yaratganki, dam olargan vaqti bor. Charchaydigan vaziyatda bor. 8 soat ish jarayoni. Bu ham bejiz emas. Chunki har bir ayniqsa ijodkor aktyor kameraning oldida turib, o'sha so'zlarni yodlaydi, ijro etadi. Qolaversa, kamina men juda qiynalaman. Suflyovskiy degan narsa bor. Deylik, o'sha ikkinchi rejissyor o'tirib olib, so'zlarni qaytarib, gapirib turadi. Undan keyin siz eshitib, uni takroran aytishingiz kerak. U juda xalaqit berarkan narsa. Harakat qilaman, endi qo'ldan kelguncha albatta so'zlarimni yodlab olishga. Endi so'z bu she'riyat emas. U she'ri albatta har bir jumlani yodlab olishing shart. Men ko'pincha aytaman, men improvizatorman. O'sha fikrni olaman, g'oyani, bo'layotgan vaziyatdan kelib chiqib, uni o'zimiki qilib olishga harakat qilaman va hayotda qanaqa mana siz bilan bemalol gaplashyapmiz. Yodlangan so'z u boshqacha ketadi-da, shuning uchun u narsadan biroz yiroqdaman. Bir ko'rganda shu xotiringizda qoladigan filmlar qatoridan joy olganda Vodiylik kelin. Kichkinagina, shiringina qizcha. Necha yoshda edingiz? Bu filmimiz olinganiga adashmasam 40 yildan oshdi. 84-chi yil, 40 yil bo'ldimi? 84-chi yil olingan. Unda 14 yoshli bir o'smir yoshdagi qizaloq edim va aynan mana shu asal obraz orqali muxlislarimga ozmi ko'pmi mehrini qozona olgan bir kichkinagina bir shaxsga aylandim, qo'ydim. Aynan mana shu saroyda Vodiylik kelini taqdimoti qish faslida bo'lib o'tgandi. O'zim qatnashmaganman, chunki 85-yil aynan ilk bor Toji filmda
taklif tushganda u yerda syomka jarayonida ustoz san'atkorlar bilan Dilorom Kambarova, Nabir Rahimov, men yosh ko'rgan Shuhrat Ergashev rahmatli o'shalar bilan ustoz san'atkorlar bilan birgalikda toji filmda syomkada band edim. Unda bunaqa hozirdagi uyali telefonlar bo'lmagan, pochtaga borib sim qoqib muloqotda bo'lardik. Shunda oradan vaqt o'tgandan keyin uyga qo'ng'iroq qilsam o'sha telegraf orqali onam aytgandi, qizim filmini taqdimoti bo'lib o'tdi mana shu saroyda. Odam ham o'zbek tilida ilk film namoyish etilganligi uchunmi yoki o'zgacha xos boshqa filmlardan bir qisman ajralib turganligi uchunmi va bu filmni rejissyori ustoz rejissyorlardan Ali Hamrayev har bir filmini tilga olsak bo'ladigan bir shaxs inson mana shu film mana shu yerda aynan shu saroyda namoyishi bo'lib o'tganda o'zim bo'lmaganman. Sen ketarsan jongina sen ketarsan olis yo'llar seni chorlar chorlar zamon orzularing olamiga yor yetarsan men qolarman ko'zim giryon dilda hijron. Filmni tasvirga olish jarayonlariga qaytsak, maydoncha qanaqa bo'lgan? Siz kichkinagingizda kastingni qanaqa o'tdingiz? Albatta hozirgi yosh qizlar, qizchalarimiz bor, aktrisa bo'laman degan, havas qilib o'tirgan, lekin nima deydi? Uyalib qayoqqa borib murojaat qilishni bilishmaydi. Siz umuman kimdir tavsiya qilganmi yo o'zingiz harakat qilib borib studiyalarga kelganmisiz bu filmga? Yo, unaqa borishga vaqtim bo'lmasdi, aqlim ham bo'lmagan. Endi hozir bu narsa har holda ijtimoiy tarmoqlar orqali casting deb yozishadi. Ba'zi bir qiziqqan shu kasb egalari o'sha yerga borib fotosessiyaga tushadi va shu bilan omad kulib bo'lsa, shu bilan syomka jarayonida qatnashishadi. U paytda juda kuchli kino sinovlari bo'lardi, chunki bundan oldin olingan rus tilida Guriya, o'zbek tilida adashmasam Hur qiz deb nomlangan qisqa metrajli, o'shanda Olim Ergashev tomonidan olingan qisqa metrajli filmi, o'sha GIKda o'qiyotgan rejissyor diplomi yoqlash maqsadida u filmga qo'l urgan bo'ladi. A bu filmga ustozlik qiladi Ali Hamrayev. Ali Hamrayev turmush o'rtoqlari Guli Hamrayev, ular aynan bizni mana shu ko'rkam, chiroyli teatr Novoyda balerina sifatida shakllangan bir yaxshi o'zini bir kasb ustasi, solistka etova teatri bo'lganlar. Shuning uchun Ali Hamrayev shu shogirdlari Olim Ergashevga maslahat bergan ekanlar. Keyinchalik bu yetib kelgan mani qulog'imga, senga o'sha nazokatli nos, o'sha san qidirayotgan qizlarni balki xoreografiya bilim yurtida topa olishimiz mumkin bo'ladi. Qani yur deb Olim Ergashev, Ali Hamrayev o'sha dargohga olib borganlar va hayot taqozosi bilan menga ro'para bo'lib. Siz xoreografiya? Men xoreografiyada aynan klassika bo'limida o'sha paytda o'qib yurgan paytlarim edi. Endi klassika bo'limi degani balki tomoshabinlarimiz ba'zi birlari bilmasligi mumkin. Milliy raqs yo'nalishi bo'yicha degani bu tabiiy hol o'zbekcha o'zimizni milliy uslubdagi raqslarimiz. Klassika bo'limi bo'lsa bu balet o'sha i raz i dva pantualada turadigan har doim vazim ushlaydigan bir sportsmenlar nimaki qanaqa mehnat qilsa ayniqsa klassik bo'limida shunaqa juda ham o'zini kuchli mashaqqatlari bo'lardi. Ko'pincha bizani vazm tashlash bilan ovora bo'lardik. Har kuni shu oyog'imizdagi sonlarimizga qaraydik, buyog'imizga qaraydik. Shu 10 gramma bizga ta'sir qilardi. Endi hozir har xil uslublar bor. U davrda bu narsalar bo'lmasdi. Faqatgina ovqatdan tiyardik va ertalab chopardik, shug'ullanardik. Mana shunaqa qiyinchiliklar bilan o'tib va savolingizga uzoqdan qaytib kelmoqmanki, mana shunaqa qilib Ali Hamrayevga ro'para bo'lganman va aynan Vodili kelinga
mana bu filmga kino sinovlar bo'lib o'tgan bo'lsa, bu film 2 oy mobaynida vodiyda, Namangan shahrida olingan bo'lsa, taxminan aprel oyida olingan bo'lsa, yozda lekin mana foto probaga chaqirganlar. Foto probaga chaqirganlar va ikkinchi rejissyorimiz Alfiya xonim bo'lardi. Kim nobodi hozir meni kasbdoshlarim kuzatishayotgan bo'lsa, bu dasturimizni balaqayim dirladi ikkinchi rejissyor. Zo'r ikkinchi rejissyorlardan biri edi. Va shu inson aytdiki, ano balaqayim, k tebe mashina priyedet. Тебя заберет, енді рус тілде гәпләшәрді. Яғни сәнге машина жөнәтілді, сәні оп кетішеді, фотопробы бересен, қайтасен. Ва әлеке айткенлі ки, бұ фильмге сценарием әнші ел әвәл езіліп қатты дұр еткен екен. Мәні тілімді чайын басып еткен екен. Ва айнан шу рөлге асалы қыдырып-қыдырып юрген екенлі. Ва хайот тақозасы білен, мәні шу қысқы метражлі фильм сабабли болып, o'zlari shu filmga ustozlik qilib, ana shu filmga keyin qo'l urgan ekanlar. Shu filmga men qahramon topdim. Kino sinovlar bo'lmaydi, chunki 84-yilda kino sinovlar ana bo'lmaydigan umuman ilojisi bo'lmagan narsada. Bu kamida 4-5 ta aktrisalar shu filmga deylik kino sinovlardan o'tadi. Fotos probada o'tgandan keyin undan keyin bir nechta filmlarim bo'ldi, Orzular og'ishida, Armon filmlarini tilga olaman. Hammamiz sinovlardan o'tganmiz. Endi kimdir aytishi mumkin, arabami tanish bilishlari bordir. Yo'q. Alloh mehribon, o'zi oq yo'l berganlar. Men har gal aytaman. Agar nasiba Allohimdan senga berilgan bo'lsa, ishlaysan. Shu Armon filmida Гриша деген кореец мүлләтлі бір екінші режиссер бар еді. Оны әм кәсіпташларын біліші мүмкін. Арман фильмді кино сыновлар болгенді, мәңге әйтті ке, рано деді, башқа қызларан берады. Екі ұланы таныш біліш, кемідір жігер көшелер шу кәсіпті ішлейшеді, ұлы өтіп кетші мүмкін. Екі білмадым, мән жүді істеймен, сан шу ролді ішлешін. Бұттың махаратыйны шүкені сыновларды қаракет қыген фікірейіні жәмләп, шү Мелис әкеміз рахматлы ұстазымыз бөге, шү Мелис әке сәңге нұма вазифе берсі, шүні жыра әте берген дегенлі. Шү гәплі қан өзгечен қатырамды қаген, құлағымды қаген, ва ұшанды ішанасын матур дегенді Мелис әкені гәп тасыр қымаген. Мәне шу ади бір бұй кичкенегіне, ади бір ішчі екінші режиссер лауазымге яқынран инсаны шүнчелі гойя шу фарзантыге мехер білам шу сөзләні елеген ки, мән жүді істардым, қызым сан шу ролда өзіні сынап көрішілігін. Мән шу сөзләр мәне жүді дәлді бөген, жүра ішке харакет қаламанды, өзімге бір қанағыдыр کچ ایراده و الحمدلله هر گلده بسم الله دی باشنی من و توکل قلم الله جانم اگر شو رول منگه نصب قیم بسه ایشلی برون نصیبستن خیات تا آمگیم انشالله آمی منم حق من یو چونکه او بیر میده اونو جود کب یلر دوامده باشق انسانلرنه ایجراسه ده امین بولدم ایجرای چی ممکن لیکی اون نرسه اوشه این اکتریسه گه نفکلتر میده آمد آکی میده Шын үшін қаргел сценарияны ұқыркен мән зұр нәрсі бұсы, «Илағымен нас қысын, жүра етсім» демек, «Аллахымдан бұмаген мұқауфат дірдім». Ва шу күн кечінім шу шиар білем ішіліп келіма. Қатсыздам құзбайым әке. Е, өлмәс мұс, ә? Әке қысым ке, тұршайдан е, ке, кел оқа қысым. Мәктіп қаны. Қалақа мәктіп. Қат мә? Хақын йоқ. Хақын йоқ оқышке. Намақып көйдің тентәк. Сұры сен өзім берәрдім. Біләсәмі қызым, қатын оқып бергінде құмарқанның өзім үлтім артқы кәндім. Неге десәң, ақырғы пәйтті көзім салқырара көрәдіген боп қалды. Лекен шақарғы түссім, әлбәтті өзімге көз айнай бүйіртіремен. Лекен оқымасын бұ қатыны бар бір. Іштей ма?
Bu xat bizga yozilgan. Qo'zibay makim bilan menga. Tumshig'ingni tiqib maqasan birovning hayotiga. Sen nimani ham bilarding? Hayotda. Jinni voy. Mana shunaqa yana asar obrazdagi betakror obrazlaringiz bo'ldimi yo bo'ladi deb umid qilasizmi? Endi hayot bor ekanki, albatta har bir inson, har bir mana shu kasb egasi niyat qiladi. Bir yana jah bo'lmasa, o'zi shu bizning kasbdoshlarimiz ichida ko'pi bilan ikki marotaba bo'lishi mumkin. U ham ikkinchisi omad kulib kelsagina. Mana deylik Gulchehra Jamilova ustoz san'atkorimiz bu insonni ijodkor sifatida, ayol sifatida shunaqa yaxshi ko'raman. Hammamizga namunali, bir ibratli, mehribon insonlarda. Har holda 120 qismli Malak deb nomlangan serialda ona bolani birgalikda ijod qildik. Bu insondan ko'p narsani o'rgandim, ijod qildim va juda ham shundan keyin o'tgan kunlardan keyin yuzlab deyolmayman, endi mali kamida 30 tami 40 tami filmlari bordi Gulchehra opani o'sha filmdan keyin, lekin hanuzgacha o'sha siz o'shami va demoqchimanki, men ham istardim inshaalloh, agar taqdirda peshonamda yozilsa shunaqa ijod, mali ulg'aygan bir ona timsolidami yoki kelajakda bir men har doim shu filmni kuzatar ekanman. Sen yetim emassan filmimizni buyuk rejissyor Alloh rahmatiga olsin Shuhrat Abbosov shu filmga qo'l urganlar va u yerdagi bosh qahramonni Lutfxon Ayani ijodlaridan men juda ham ko'p narsani mehr bilan ijodkor sifatida bu Ayani garchi o'zim ko'rmagan bo'lsam ham lekin shunaqa ularni ijrolarini kuzatib kelaman va juda istardim kelajakda nasib qilsa shunaqa buvijon lavozimdagi bir unutilmas yana bo'lmasa bir yarim asr yashab beradigan chiroyli ijod qilsam, ya'ni o'sha obrazim tomoshabinlarimizda hozirgi kunda vodili kelindagi asal bo'lsa, kelajakdagi shu xuddi hozir tilga olgan ustoz san'atkorimizni yo'llarini menga ham bersalar, unda yana ham o'zimni nima desam ekan, alhamdulillah bu kungacha ham baxtliman, omadli aktrisalardan biriman, lekin niyatimga erishdim deyishim mumkin bo'ladi. Rano opa, qarang mana filmdagi holatingiz, hayotdagi holatlaringizga ta'sir qilmaydimi? Masalan, filmda bo'ladi, yig'laysiz, lekin obrazlarga kirasiz, lekin ko'pchilik masalan aktyor aktrisalarimiz aytadi, chiqib ketish qiyin bo'ladi, qanaqadir agar yurakdan o'ynasangiz-da uni. O'shaning uchun uyga kelganda uydagi holatlarga. Yo'q, bu oldin yoshligimda bu narsani sezmasdim. Endi hozir gapirayotganingizdek oxirgi ayniqsa ijro etayotgan yillarim ichidagi qahramonlari o'zgacha xos juda rang-barang. Salbiy qahramonlarga ham birin-ketin qo'l urdim. Deylik, o'sha ko'p qismli serialdagi Sabr deb nomlanganda o'sha kimyoni ijro etgan bo'lsam, oradan vaqt o'tib 120 qismli hostelga olgan Malak serialimda ham bir salbiy qahramonni, Malakka qaynanasini o'ynayman va oxiri shunchalik ayanchli yakun topganidan o'zim kuzatib o'zimni bilasizmi, xo'rligim kelib, rahmlarim kelib va o'zimga aytdimki, Allohim hamisha teskari qilsin bunaqa xatolarga qo'l urishga, chunki alhamdulillah men ham qaynona bo'ldim va shu ijro etgan qahramonlarimdan har doim yakunini bilaman, ijro etganman, nima bilan tugaganligini ijro etib bera olganman va har doim shu qahramonning xatolarini o'zimni hayotimda bugungi ranoda qaytarmaslikka harakat qilaman. Yoki hozir birin-ketin shunaqa fojiali, boshida bir sinovli dard ko'rgan bir yaqinda qahramonning taqdiri bilan ro'para bo'ldim. Bilasizmi?
yani her xil holat ki tushganmiz, tushib turamiz biz ijodkorlar. Negadir o'shanda o'sha kuni kechqurun syomka bo'ldi. U faqat buni to'g'ri qabul qilishingizni istardim. O'sha holat tugadi deb hech bo'lmagan edi. Stop deyishi bilan operatorlarimiz u kimgadir ani ko'z bo'yamachilik uchun emas, yo'q, chunki u ijro etgan ayolimni taqdiri meni qo'shni bo'lganligi uchunmi, balki o'sha holatini o'zimga qabul qilganligim uchun unaqa ko'ngirab yig'ladim. Ani totlidigan darajada bo'ladi, shunaqa rahmim kelganligidan. Filmni kuzatdim. Afsuski bunaqa dardga ro'para bo'layotganlar ayanchli hol kam emas, bo'lib turibdi. Allohim shifo bersin. Lekin har bir insonni taqdiriga oz bo'lsa ham yaqinlasharkanmiz. Aytganingizdek, 3 kun, 4 kun o'sha uni taqdiri, uni hayoti qanaqadir azgina bo'lsa ham taningizga, ichingizga kirib olar ekan. Eng yaxshi narsa uni yechib kir mashinaga tashlab yuborishingiz. O'sha holatda qilaman, harakat qilaman, chiqazib yubor, chunki u negativ u sog'lig'ingizga ta'sir qiladi. Baribir ham yoki kuzatganingizda nimaga kuzataman? Efir yuzinda ketganda ko'pincha ko'rishga imkon bo'lmaydi. YouTube'ga chiqqanda kuzataman va yana yaqinlashib qolasiz deb uni dardi bilan qaytib qolasiz. Yana unga kirib qolasiz deb, yana harakat qilasiz undan chiqib ketishga. Shunga o'xshagan narsa yoki aksi salbiy qahramonlar, shunaqa yaramaslar. Shunaqa dahshat ayollarimiz yo'q emas, afsuski. Men aytaman, kimdir balki o'zini shu aksini ko'rsa. Salbiy qahramonni o'ziga xos ijro etish juda ham qiyin va juda ko'p kuch olib ketar ekan va undan yomoni uyga kirib kelasizu o'sha qarashlar, o'sha holatlar bexosdan farzandlaringizga bir sapchib tashlaysiz. Astag'firlah, astag'firlah deyman, man emasman, deyman, astag'firlah. Kimyo kiribdi, yoki mastura kiribdi ichimga deyman. Endi uni faqat men bilaman. Men bilaman. Va aytamanki, mana shu joyda boshqa intervyularda ham aytganman. Aytaman, xalqimiz sevimli aktyori Jo'xir Zokirov faqat salbiy qahramonlarni o'ynaydi. Balki unga shunchalik chiqib ketishi yengildir. Balki. Menga bir kirib oladi zulu bo'libdi ichimga. Deyman, shu qozonni oldiga borsang qorasi yuqori degandek. Lekin astag'firlo deyman, to'xtatishga harakat qilaman. Bilmadim, mana bir qisman bir necha kun soya bo'lib yonimda dugonajon bo'lib yuradi o'sha salbiy qahramon. Shuning uchun o'sha malagimni kuzatgan oddiy tomoshabin turmush o'rtog'im shu film kuzatib, sanda bir narsa bor. Yomon ko'rib qolmadilarmi? Ha, shunaqa vaqtlar bo'ldiki, sen meni ko'zimga ko'rinma, men seni yomon ko'rib ketyapman. Qarasam bu jiddiylashib ketyaptilar, shunchalik o'sha voqea, o'sha film girdobiga kirib ketgan tomoshabin xo'jayinim o'sha kim mastura orqali qisman o'sha film tugamaguncha qanaqadir azgina oramizda qanaqadir nima deydi masofa bo'lib qoldi, bir qanaqadir yengil muzdek shamol uchib o'tgan dedi. Keyin aytaman, voy bo'ldi qiling endi bu ijroyu. Sanda bir narsa bor, ko'zimga ko'rinma. Voy voy, hamma ham sizniki tomoshabin bo'lsa ya, unda hamma menga nimasa tosh bo'ron qovuradi deyman. Endi bu shunchaki rol. Lekin ko'p aytib ko'cha kuyda muxlislarimda eshitib qolaman, Rano opajon, bunaqa salbiy roliga qo'l urmang, biz sizni shunaqa ijobiy qahramon orqali qabul qilganmiz, yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Bunaqa rollarni o'ynamang, chunki qaynonam o'tirib olib sizni qarg'ab o'tiribdilar. Qarg'ab o'tiribdilar deydilar. Voy oyijon, unaqa demay, Rano opam unaqa ayol emas deb qo'yarkanam o'sha muxlisim. Lekin sizga hozir kuzatib gaplashib o'tirdim. Agar rejissyorlarimiz diqqat qilsa, siz komediyada ham juda ham menimcha zo'r obraz yaratib bera olasiz. Komediyada bir marta yaqin kunda bir qisman narsaga qo'l urdim va alhamdulillah juda ham iste'dodli rejissyorimiz og'zini shunaqa iliq so'zlar eshitdim. Men uchun juda ham bu qadrlaydigan juda ham yoqimli bo'ldi va lekin o'sha jarayonda men amin bo'ldim.
komediyada ishlash juda ham mashaqqatli qiyin narsa ekan. Nimaga bizda komediyalarimiz juda ham kam? Juda ham kam, chunki u narsa avvalambor rejissyorda Allohimdan bergan shunaqa iste'dod bo'lish kerakki, aynan komediya janriga qo'l urishga. Mana bunaqa yig'loqlarni, deylik, drama, melodrama, detektiv jiroyatish ancha yengilroq. Juda ham uni to o'sha rol ijro etganimcha qanaqa ekan, qanaqa ekan, ya qanaqa ekan, uni yurishi, uni qarashi, uni quloq solishlar boshqachada endi komediya janr. Uni ham azgina ko'p aytib yuborsangiz, ey bachkadan deb yuboradi tomoshabin. Chunki uni me'yorda, to'g'ri yo'nalishda ijro etish juda ham qiyin va juda istardim komediyaga qo'l urish, juda ham istardim. Rejissyorlar diqqat qilinglar. Rano Zakirova komediyaga qo'l urishga tayyorlar. Kelsa, alhamdulillah deyman, lekin yig'loqlardan biroz negativlardan oz bo'lsa ham, ana charchab qolar ekansan, ayniqsa seriallarga qo'l urganingizda u serialni olamizmi 150 qism, bunisini olamizmi 130 qism, deyarli hamma yerda ezilgan onani faryodi, o'sha ko'z yoshlar, o'sha dardli holatlar, endi kechirasiz, shu hayotingizda muhitda oilangizda shu narsa bo'layotgan bo'lsa, uni tabiiy hol shu narsada qabul qilasiz. Lekin ko'rursiz, ko'rursiz, ijro etursiz, o'zingiz charchab ketar ekansiz. Charchab ketar ekansiz, shuning uchun qani endi komediya bo'lsin, bo'lib qolar inshaalloh. Shunaqasi bo'lganmi, film yakunidan keyin kuzatib turib, shuni o'ynamasligim kerak edi, shu yerda shu yoki qo'ynimdagidek chiqmadi degan. Bor, bor. Unaqa filmlarim kam emas, bor. Ayniqsa deylik, o'sha 40 yoshimdagigacha filmlarim rejissyorlar chaqirganda yo'q deya olmasdim. Unda filmlar ko'p olinmasdi. Yilda 4tami filmlar olinargan paytlari ham bo'lgan, 2ta ham olingan paytlari bo'lgan. Lekin deyarli barchasida borsiz. O'zimizda yo'q, baxtli edik, bizni chaqirishdi-yu deb. Lekin vaqt o'tgandan keyin bu rol meniki emas ekan, qattan ham ijro etdim. Balki o'shanda yo'q, bora olmayman deganingizda, balki u yodagi sizga taklif qilayotgan taraf rejissyor bo'ladimi, ikkinchi rejissyorma, bu уже mammali kasalligi ro'para bo'pdim, bir pasda ovozi bo'lib ketadi yoki gonorari juda baland bo'lib ketibdi degan gaplar bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun qisman vaqti kelsa majburiy mayli ishlab ola qoling, xafa bo'lib qolmasin. Bu yog'ini o'zbekchilik bor-ku bizda, barvanu tarbiyamiz ichimizdagini bemalol ochib sochib ayta olmaydigan paytlar, davrlar bo'lgan. Hozir juda yoqmasa yoki boshqa yo'nalish topib ketamiz, ja bo'lmasa puli qanaqa bo'ladi deymiz. Endi puli bo'ladi bizni deb baribir ham, men to'g'risini aytaman, unaqa yuqori darajada bizni baholashmaydi. Shuning uchun mehnat qilamiz, topayotgan pulimiz deylik, vaqt kelsa qisman o'sha kiyim liboslarga ketadi. Chunki hozirgi olinayotgan kommersiyalik filmlarda yarimi uchdan bir qismi garderobingizga ketadi. Chunki hozirgi muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz kuzatayotgan filmlarda uni ochiq oydin aytishi mumkin, kiyim bilan bizni ta'minlab berishmaydi. Men har gal yangi rolga qo'l ursam, borib boshlang'ichga 5-6ta yangisini olaman, shu birkalarini yechaman, ko'rsataman, uni pulini to'lashmaydi, o'zimni hamyonimdan olaman. Chunki bu o'sha meni kasbimga va avvalambor qahramonimni imijini o'zim yaratdiman. Shuning uchun suhbatni boshida aytdim, makiyaji, chochlarim, turmagini hammasini o'zim tayyor qilib boraman va meni hech kim poylamaydi. Shuncha aytaman, 11, 9 deyishadi. Men 10 da borsam ham hali boshlamagan bo'lasizlar. Chunki boshqa aktyor grimirovat qilayotgan bo'lasizlar yoki kiyintirayotgan bo'lasizlar. Men kelaman, yana kimni poylayamiz deyman, chunki men kelaman 8 soatga ishlagan va undan ko'p emas. Va kelaman ishlagan, gap sotgan emas. Keldim, ishladim, ishlaylik, ishlaylik deymanda, halollab o'sha berilgan mablag'imni barakasi bo'lsin deymanda va pulimni olib ketaman. Lekin har holda oxirgi yillarda ancha mablag' bizga bo'lgan e'tibor ancha oshdi, ancha oshdi. Masalan, 3-4 yil avvalam bu darajada emas edi. Shunga ham shukr qilaman, shunga ham xursandman. Har holda hamma hozir syomkada band, mening kasbdoshlarim band bo'lmaganlar, ovozlashtirish jarayonida band,
Shuning uchun hammani qozoni qaynayapti va hamma ijod bilan band. Shundan men juda ham xursandman, chunki o'sha davrlarni ham ko'rdim-da, oz tilga oldim, yilda 2 film olingan paytlar ham bo'lgan. Qancha o'nlab aktyorlar o'sha Moskvani bitirib kelgan gig aktyorlar poylab o'tirishgan. Qachon bizga ish bo'ladi deb hozir bizga murojaat qilishadi, bizning vaqtimiz yo'q, nozlanib qo'yamiz. Qachon deb o'xshab. Bankmiz deymiz. Jakoni bo'lsa, puli qancha deymiz deb hazillashib. Bormi? Burni urishyapti. Alvasta! Abdulka, boy xotin kelyapti. Shuni o'zi yetadi bugunga. Qo'ysin. İmkoniyat bermoqchiman. Nima savol kutgandingiz? Nima savol bermadik? Nimalarni aytmoqchi edingiz? So'ramadik. Har gal yangi filmga qo'l urishdan oldin birinchi berilgan savolim kostyumyor, grimyor, operator kim deb so'ramayman. Partnyorim kim deyman. Chunki yosh partnyor bo'lsa, bir oila bo'lib o'sha serial bo'lsa, deylik, 10 oy mobaynida ishlaysan. Badiy film bo'lsa 2 oy, 3 oy taxminanda ishlashingiz mumkin. O'sha partnyor endi ko'pincha mani yoshimdagilar, demak, farzandlarni, bosh qahramonlarni, ota-onasini biz hozir ijro etib beramiz. Har gal aytaman, partnyor kim? Ba'zi bir partnyorlarim bo'lgan, juda ham bu insonlarni hurmat qilaman. Juda olijanob inson sifatida, aktyor sifatida, lekin yoshimiz jihatidan to'g'ri kelmaganmiz. Bor. Bor. Kimligini aytmayman, chunki men ularni juda hurmat qilaman. Lekin bu yerda deyman, rejissyori aybi deyman. Yoki bu aktyorga meni tanlash kerak emas edi. O'sha yoshga monand. Yaqinda bitta narsaga qo'l urdim. Yaxshi aktyor. Kim dedim? Shunaqa shunaqa. Endi bir kunlik ish. De, keyin men aytdimki, voy yoshimiz to'g'ri kelmaydi dedim. Chunki men u aktyordan taxminan 10 yosh kattaman. U endi menga murojaat qildi, Rano opa deyapti. Yaxshi kasbdosh. Mana bu yerim qabul qilmadi-da. Ijro etyapman, bo'ldi, biz motorda biz syomka jarayoniga kelganmiz. Efir yuzini ko'rdi. Efir yuzini ketayotganda, namoyish etayotganda, tilayotganda men ko'ra olmadim, YouTube orqali keyin ko'rdim. Shunda kommentariyaga kirdim. Baribir ham aqlli tomoshabin yozyapti. Yiligacha yozyapti. Rano Zokirovan yili shunaqa. Palonchi aktyori yoshi shunchalikka e'tibor qilib, erinmay uni yoshini, yilini topib, men bilan taqqoslayapti. Tasanno dedim. Baraka topsin. Rahmat. O'rinli tanqidiy tarafdan bizga bu narsani yetkazib beryapti muxlislarimiz. Shuni aytardim, shu savol agar qaniydi berganingizda, shu rejissyorlarimiz ham to'g'ri tanlov qilishganda. Demak, yosh o'sha aktyor ularga ma'qul bo'lyaptimi? Unda men yoshimdagi aktrisani talash kerak emas. Mayli, endi 3-4 yil farqlanish yoki erkak kishi ayoldan ko'pincha yosh kattaroq bo'ladi ijroda, hayotdaymizda ham. Lekin 10 yil emasda masofa. Yoki aksi, deylik 50 dan oshgan ona va 60 dan oshgan ada. Xo'jayinim, u ham noto'g'ri. Mana bu qalb degan narsa bor. Uni qabul qilish, his qilish, mana ko'zga qaraymiz. U endi u deylik aktyorimiz balki dodaga tortargan yoshdalar. Tushunasizmi, shuni inobatga olma. Demak, Zokirovani emas, o'sha judayam yaxshi aktyor, ustoz san'atkorga aktrisalarimiz judayam ko'p, ustoz aktrisalarimiz ko'p. Demak, ularni yaqinlashtirib, ularni jalb qilish kerak. Shuning uchun har galaman iltimos, partnyori to'g'ri tanlaylik yoki farzandlarimiz. Gap aytayotganman, qizim na menga o'xshamagan, na otasiga o'xshamagan. Oldim u narsani juda inobatga olib, bitta oila qilib uni olib chiqishardi. Bari
Endi hayotda ham shu, biz hayotdan uzoqlashmasligimiz kerak. Shuning uchun yosh jihatidan ham, ko'rinish jihatidan ham, shunga o'xshagan narsalarga albatta e'tiborni kuchaytirishimiz kerak. Bu narsa endi injiqlikka yoyishmasin rejissyorlarimiz baribir ular belgilashadi tanlovda va istardim o'shanga moslashtirib. Ko'rsatuvimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni so'ramasam ham xuddi ko'rsatuvim har bitta sonni ko'rib yurgandek javob berdingiz. Ko'p gapirib yuborgan bo'lsam uzr, chunki endi shu vaziyatda sizlardan shunaqa imkon bo'ldiki, o'sha retro davrlarga qaytdim, bir qisman qaytdim. 84-yillarga, 90-2000-yinchi yillarga qaytishga sizlar menga imkon berdinglar, mingdan ming rahmat. Sizga ham tashrifingiz uchun rahmat. Albatta yana sizdan yaxshi-yaxshi betakror obrazlar kutib qolamiz. Albatta, ijodkor uchun nima kerak? Yaxshi asarlar, arzigulli, mayli anu elitta bo'lmasin, bitta bo'lsin, o'sha bir donasini buyuk parvardigorimdan so'rab qolaman va kutib qolaman. Inshaalloh nasib qilsin. Bittasida chiroyli narsada ijro etdik va mandan keyin arzigulli yana bitta katta narsa qolsin. Qadrli muxlis, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbekistonda va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Ra'no Zokirova bo'ldilar. Taklif va istaklaringizni Telegram raqamlarimizga yo'llashingiz mumkin. Yana Yoshlar telekanalida Kino sirlarida ko'rishguncha omon bo'ling.